tutamız. Yaş keyfi yaşlarka ulaşamız. Come on! MTV show. Lona tönü lona fey. Sizler bilen MTV show kursatı orkali yine didarlaştırganımızdan beni haya kursamız. Assalomu alaykum. MTV show ko'rsatuvini tomosha qilayotgan qadrli opalar, singillar, akaxonlar, hammangizni yaxshi ko'ramiz. Kelayotgan yangi yillar muborak bo'lsin deymiz. Ha, albatta. Tabriklar, qutlovlar hammasi o'z o'rnida. Mana hozir ikkalamiz jenis tomoshabinlarni huzuriga a'lo kayfiyatda, yaxshi kayfiyatda chiqdik. Bu kayfiyat ham yaxshi bir hissiyot, lekin insonga ham juda zarur bo'lgan hissiyotlardan yana biri bu xotira ekan. Xotira eng keragi-yu. Albatta. Endi tasavvur qiling, mana siz jenis piyozib, ertalab uydan chiqyapsiz. Kunduz kuni tushlik paytida xotiringiz yo'qolib qoldi-da, kechqurun uyga bordingiz. Siz tasavvur qiling, meni xotiram pand berib qolib MTV showga kelmay qolsam. Ana, yo, men bir o'zim ham boraveraman. Qiyin joyi yo'q. Uyga borsangiz, qaysi uyga kirishni bilmay qolasiz-da. Nima uchun xotira deyapman? Xo'p. Butun tomoshabinlarga, kino muxlislariga ma'lum va mashhur bo'lgan kinoaktyor Leonardo Di Kaprio necha yillar harakat qilib Oscar mukofotini qo'lga kiritdi. Xabaringiz bor? Xabarim bor. Xabaringiz bor. Endi ana shu Oscar haykalchasi bilan yuvish uchunmi, xursandchilikdanmi yo'ldagi bir restoranga kiradi. Ha. Kirganda ana shu stol ustida Oscar haykalchasini qoldirib, yeb ichib, xush kayfiyatda yana chiqib ketadi. Haykalcha qolib ketdi joyida. Oscar qolib ketdimi? Oscar mukofoti qolib ketdi. Endi yaxshi ham restoran xodimlari vijdonli insonlar ekan, uni olib Leonardo DiCaprioga yetkazib berishdi. To'g'risini aytsak, meni qo'limga o'sha haykalcha tushib qolsa men bermasdim. Yotardingiz-a, olib yo'ldingiz. Endi birinchidan Oscardan bir esdalik, Leonardo DiCaprioda, Leonardo DiCaprioda bir yodgorlik bo'lib qoladi. Biz esa MTV show ko'rsatuvini doimiy tomosha qilib boradiganlarga ham xush kayfiyat, ham mustahkam xotira, bir so'z bilan aytganda sıhhat salomatlik degan holda MTV show'ni boshlaymiz. Boshladik. Aziz tomoshabinlar, MTV show ko'rsatuvini biz boshlab oldik. O'tkir aka, faqat shu ish deyaverasiz-da. Xo'sh, avr yangi yil kayfiyati deb aytdik. Endi bir archa yasamaymizmi? Bu yerda hech qanaqa archa ham yo'q. Faqat yaltiroqlarni qo'yib qo'ysiz. Mana archa o'yinchoqlarini qo'yib qo'yib. Ha. O'yinchoqlari bor, archasi yo'q u. Siz bolaligini eslamoqchisiz. Endi kayfiyat berib turadigan. Ey, MTV show'ni omborxonasida hamma narsa bor. Sizga archa kerakmi? Marhamat. Yangi yil archasi. Ey, yaqinda bir ajoyib tovur voqea yuz beribdi. Baribir o'zimiznikilar zo'rda jenis. Mana bu suratga qarang. Xursand bo'lib ketdim shu rasmni ko'rib. Bir qarashda oddiygina o'zbek farzandlarining to'yi. Qo'sh kelin deymiz. Qo'sh kelini. Qo'sh kelin, qo'sh kuyovlarning to'yi. Toshkent shahridagi restoranlardan birida nikoh oqshomini suratga tushirishgan. Lekin nimasi bilan bu rasm boshqalardan ustun turadi deb ayting. Men ham tushunmayapman, nimaga u? Dunyoda nashriyotlar juda ko'p. National Geographic nashri fotosuratchisi kelib mana shu Jon Steinmeier degan suratchi o'zbek to'ylariga kirib mana shu suratni rasmga olgan va nashrga joylagan va bu surat National Geographic nashrida jurnalida 2017-yilni eng yaxshi fotosurati deb topilgan. Endi yana bir muhim joyi Toshkent shahri Buyuk Ipak yo'li yo'lida joylashgan mamlakatni poytaxti deb tayga izoh qo'yilgan. Ana. Bu rasmni ko'rgan boshqa millatlar, boshqa yurt vakillari o'zbek qizlarining hayo ibosidan, o'zbek yigitlarining odobidan faxrlanib ketib, ana shu 2017-yilning eng yaxshi surat deb tan olingan bo'lsa, ajab emas. O'zimizkilardan qo'ymasin. Men lekin boshqa narsa kutgandim-da, O'tkir aka, shu rasmdan. Hozir aytasiz, shu to'ylarni ixtishamlashtirish borasizda qilinayotgan ishlar bo'lsa kerak deb o'ylagandim, lekin bu juda ham yaxshi yangilik bo'ldi. Ha, to'ylarni ixtishamlashtirishni bilmadim-u, lekin
MTV show'dan sizi ixchamlashtirish kerak hozgina. Oxirgi paytda yoyilib ketdingiz, Jeniz. Jeniz, yaqindagina mana shu 2017-yilda bizni millatimiz, yurtimiz, O'zbekistonimiz Guinness rekordlar kitobiga o'zini 7 tonnalik oshi bilan kiritilgan edi. Ana shundan ilhomlanib ketgan bizni ajoyib qo'li gul, qo'li shirin oshpazlarimiz boshqa taomlarga ham harakatni boshlab yuborishgan. Mana yaqinda ajoyib oshpaz Bekzod Hamroqulov narxi 1200 dollar turadigan ajoyib shashlik, ya'ni kabob tayyorlashga bel bog'labdi. Ohay. Endi kechirasiz, 1200 dollarlik kabob qanday bo'lish kerak? 9 million 600 ming so'm bo'ladi. Juda katta kabob. Ha, tayyorlanishga harakat boshlangan. Bu taomni pishirishda Yaponiyadan keltirilgan marmar mol go'shti, erkin o'tlatib boqilgan, ya'ni qirlarda, daladashda giyoh yeb katta bo'lgan qo'y qo'zilarni go'shti, kabachki guli, rayhon, quddus artishogi va 25 yil sabr bilan saqlangan sirka, maxsus tayyorlangan sirka va maxsus zaytun yog'idan foydalanar ekan. Bu hurmatli oshpazimiz Bekzod Hamroqulov, bu kabobni qayerda tayyorlaysiz va qachon tayyorlaysiz bizga qorong'i, lekin Jeniz Piyazov bilan menga xabar berish esdan chiqmasin. Sababi bu taomdan, kabobdan biz albatta tatib ko'rishimiz shart va majburiy. Ana sizga yangilik, mana sizga yangilik. Ana endi shunday yangiliklar bilan kayfiyatni ko'targan holda, aziz tomoshabinlar, bugun MTV show ko'rsatuviga biz mehmon taklif etganmiz. Bu mehmonni 32 millionlik yurtimiz juda yaxshi taniydi, yaxshi biladi va yaxshi ko'radi. Ajoyib futbolchi, 2017-yilda O'zbekiston Kubogini qo'lga kiritgan Lokomotiv komandasining yarim himoyachisi Timur Kapadzeni kutib olamiz qarsaklar bilan. Temur, xush kelibsiz. Assalomu alaykum, qadamlaringizga hasanot. Assalomu alaykum. Choy. Rahmat, rahmat. Ko'cha sovuq, qish har holda. O'zi futbolchilarga choy ichish mumkinmi, yo'qmi, Temur? Endi yo'q, endi ko'pinchasi ichamiz, lekin o'yindan keyin yoki trenirovka payt oxirlarida, lekin trenirovka payt yoki o'yin payt suv ichamiz ko'p. Faqat suv. Suv. Ko'ramiz, qor yog'ib tursa ham, qahraton qish sovuq bo'lsa ham, hali muzdek baklashkadagi suvni olib g'olt-g'olt yutasizlar-da. Endi chanqagandan keyin qaramaydi odam. Nima bo'lsa ichaveradi. Nima bo'lsa ichaveradi. Yo'q, men choy ichasim so'rayotganim, uyda choy ichasiz, bilaman. Qahva choy ichiladi. Lekin futbolchilarning o'zining ratsioni bor. Uni yema, buni yema, u mumkin, bu mumkin emas degan gaplar bor-da. Yo'q, bor, bor. Ko'pincha bu yog'li taomlarga buni bu taraflama qaraladi, lekin choy O'zbekistonda ayniqsa choy ichilmasa, menimcha choy ichmasa bo'lmaydi. Yugurolmasa kerak. O'sha bu yilgi chempionatda yutganinglar ham shu achchiqqina suv choy ichgansizlar-da. Shunaqa bo'lsa, lekin qora choy emas, ko'pincha ko'k choy ichiladi O'zbekistonda. O'shaning uchun bizda ham ko'pincha, nafaqat sportchilar, menimcha uyda ham ko'pincha ko'k choy ichiladi. Ha, men o'zim qora choyga muxlisroqman-da, o'shaning uchun sizga ham qora choy damlatib qo'yibman. Ayya. Ko'k damlab kelsinmi? Yo'q, bo'ladi, bo'ladi. Bo'ladimi? Qora choy ichib turamiz o'shaning uchun. Temur, sizni ko'rganimizdan xursandmiz. Rahmat. Avvalambor barcha MTV show ko'rsatuv muxlislari, umuman yurtdoshlarimizning nomidan qo'lga kiritilgan g'alaba bilan sizlarni chin qalbdan muborakbod etamiz. Rahmat. 2017-yilda Bunyodkor hamda Lokomotiv o'rtasida bo'lib o'tgan uchrashuvda oltin kubokni qo'lga kiritdinglar. To'g'ri. Tabriklaymiz. Rahmat, kattakon. Lekin bu bo'lib o'tgan o'yinni afsuslanadigan joyi ham bor. Ha, endi bu nima deydi? Har bir futbolchini hayotida duch keladigan narsa, oxir oqibatda baribir ertami kechmi har bir futbolchi tugatadi. Karyerani tugatadi. Xudoga shukr, yomon o'tmadi. O'sha karyeram mobaynida o'sha 20 yil xizmat qilgan bo'lsam, futbolga 12 marta chempion bo'ldim O'zbekistonda. 10 marta kubok kiritdim qo'lga. Albatta, milli terma jamoada 119 ta o'yin o'ynadim. Bu ham menimcha har bir futbolchiga katta natija. Bunga ham hamma erisha olmaydi, lekin Xudoga shukr, albatta buni orqasida nafaqat men, butun o'sha jamoaviy o'yin bo'lgani uchun rahbariyatdan boshlab, murabbiylardan, o'sha
futbolchilar bilan birgalikda qo'lga kiritganmiz. Va hozir 119 marta uni o'ynadik, 112 marta uni o'ynadik, muncha chempion bo'ldik yo'qsa. Bilasizlar, men hozir futbolchini, ya'ni Temur Kapadzening uyi xonasi ko'z oldim kiyotdi. Kubok, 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 medal, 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 kubok, kubok, kubok. Hamma faqat kubok va medal. Endi kubok kamroq, endi kubok bu komandani o'yin bo'lgani uchun bitta kubok beriladi, u bizning muzeyda turadi. Klubning muzeyda turadi. Medallar to'g'risini aytsam, rostdan ham ko'p. Yana bir muhim voqea. Mana shu o'yin bo'lishdan oldin, chempionlikni qo'lga kiritishdan oldin biz yurtdoshlarimiz bilan ikkinchi bayram bilan muborakbod etishimiz mumkin. Temur Kapadze oilasida ko'payish va biz chin qalbdan sizga ana shu farzand bilan muborakbod etamiz. Rahmat, rahmat, rahmat. Bu albatta eng nima deydi, oyoqlarim, quvonarli on, eng muhimi oyog'i yengil keldi, chempion ham bo'ldi, keyin undan keyin o'sha kubokni qo'lga kiritdi. Menimcha to'xtang, to'xtang. Oyog'i yengil keldi. Mana o'zbek millatida shunaqa irim degan narsa bor, irim qiladi. Hali siz maydonga tushayotganda bunday maydonday o'pib qo'yadi, kimdir duo qilib qo'yadi. Irimi bor-da hammaning. Irimi bor. Kimdir o'ng oyog'i bilan tushadi maydonga, kimdir orqa mashasi tushadi, jinsga o'xshaganlar. Nima deganingiz, oyog'i yengil keldi. Agar sizlar yutqizib qo'yganingizda nima bo'lardi? Endi bu bir gap etiladigan gap. Ha, to'g'ri, bu narsaga men bunaqa to'g'risini aytsam, o'zi hayot bo'yicha bunaqa irim basman, lekin ko'pincha aytiladi, sportchilar irimchi bo'ladi deyishadi. Lekin buni men ham guvohman, ko'pincha bor narsa o'zim o'rtoqlarimni, do'stlarimni. Lekin men yoshligimda o'sha hoji onamiz borlar, o'sha meni tarbiya qilganlar, qanaqa aytsam, har doim o'n oyoqdan birinchi qadam qilish, bismillahirrohmanirrohim aytish, mana shu narsalarni endi bu nima deydi, kichkinaligimizdan tarbiya olganimiz narsani men haligacha ushlab kelaman. Bu menimcha irim bas. Ha, bizning millatimizga xos bo'lgan narsa. Bu bizning millatimizga xos bo'lgan. Nafaqat bizning millatimiz, hammada bor. Hamma yo'q. Yevropada yo'qsa, Rossiyada hali image deydi-ku. To'g'ri. Imijga o'xshat, masalan, hali bizdan ko'ra siz yaxshi bilasiz, Pogba gol ursa, masalan, bunaqa qiladi. Bunaqa qiladi, bir ursa, bunaqa qiladi, bir o'ynaydi. Saldo otadi. O'ziga bir narsa odamzod yaratdi. Bu ko'ngil ishi. Ko'ngil ishi. Ko'ngil ishi. Ko'ngil ishi. Vaqtiroq tugatmayapsizmi futbolni? Menimcha endi hali ham aytib o'tgan. Endi hozir mana yana bir oyog'i yengil keldi deyapsiz. Yo'q, yo'q, unda ham gap emas. Bu bir yilda ichida o'ylab kelib, qachon baribir har doim o'ylardim. Tugatishim qanaqa bo'ladi? Har bir futbolist yaxshi tugatgisi keladi. Obro' bilan. Obro' bilan kimdir prashalni mashq qiladi, yaqin o'sha futbolchilar faoliyatini kim bilan o'ynagan bo'lsa, ular chaqirib bitta uchrashuv qiladi. Yoki kimdir bitta uchrashuvda mana shunaqa o'zini klubdagi anaqa tugatadi. Men o'zi niyatim milliy terma jamoada 120-chi o'yinni o'tkazib tugatmoqchi edim, lekin nasib qilmadi. Bu yil ham milliy terma jamoa o'yinlari muhtam yaxshi bo'lsa-da, o'yinlari ham qiyin edi. O'shaning uchun murabbiyga ham chiqib so'ramadim ham, agar o'rtoqli uchrashuvda bo'lsa ham chaqiring, bir 15 minut o'ynab oxirgi uchrashuv qilmoqchiman deb ayta olmadim. Vaqt unaqa vaqt sharoit ham unaqa to'g'ri bo'lmadi. O'shaning uchun tugatishga qaror qildim. Murabbiy albatta birinchi navbatda murabbiy bilan gaplashdim. Dedim, keyingi yilga meni qanaqa ko'ryapsiz dedim. To'g'ri, kuchim yetadi dedi. Endi keyingi yil bari qiyin bo'ladi. Qatta zaxirada o'ynaysiz, o'tirasiz, unaqa buna deganda men dedim, to'g'risini aytsam 20 yil faoliyat o'ynadim dedim. Zaxiradan o'tirib qachon tushar ekanman 10 minutga siqilgan dedim. Yaxshi notada tugatganim yaxshi dedim. Xudo xolasi rahbariyat bilan ham gaplashdim. 4 dekabrda final uchrashuvimiz edi. O'sha o'yinda men prashalni o'sha oxirgi uchrashuvni qilmoqchiman deb o'z niyatimni bildirdim. Ular ham qo'llab-quvvatlashdi. Ko'rganingizdek xato qilmadim. To'g'ri, qiyin narsa. Ko'zim oldidan o'sha birinchi qadamlarimni bosganim, o'sha hamma karyeram, 20 yillik faoliyatimni ko'zim oldidan o'tib ketdi. Buni olib qarasangiz, esimda haligacha qanaqa boshlaganman, nimalarga erishganman. Lekin afsuski qattadir tugatishga to'g'ri keladi. Vaqtli hakam. Siz endi yana murabbiylik qilib boshlasangiz, baribir o'sha muhitda yurasiz. Futbolchilik faoliyatimni bitirdim, lekin futboldan ketganim yo'q. Hali ham aytganimdek, yoshlarga berasiz endi, o'rgatasiz bilganlaringizni. Qo'limdan kelgancha o'zbek futboliga xizmat qilaman. Temur, mana endi futbolchi 20 yil faoliyat olib bordingiz, ma'lum bir 34, 35, 36 yoshga yetgandan keyin baribir o'sha vaqtli hakam futboldan chiqib yoshlarga yo'l berish kerak. Endi davlat muassasasida bir korxonada ishlasangiz,
hani pensiyaga dedik-ku, nafaqaga kuzatish, to'ppilarni kiygizib, zarchoponlarni kiygizib, belbog'larni boylab, keksalik gashtini suring deb guldastalar bilan kuzatiladi nafaqaga. Futbolda ham shunaqami? Bu yerda o'zingizlar do'stlar alohida kuzatadimi? Endi albatta, bu finaldan oldin o'zi ochiqlaganimda, men uni bir hafta oldin ochiqlandi, o'zi ma'lum bo'ldi. Ma'lum bo'ldi, rahbariyat ham aytdi, kograz chempion bo'lgan, bir hafta oldin chempion bo'ldi, o'sha banket bo'lganda rahbariyat ham aytdi, birinchi bo'lib o'zi u aytdi, 4-dekabrda finalga sharmanda qilmanglar, kapitanlaring oxirgi uchrashuvi. Faqat yutish kerak, chunki yaxshi notada bitirish uchun. Rahmat bolalarga ham, rostdan ham borimizni berdi. To'g'ri, futbol finalda oldindan hech kim bilmaydi. Bitta uchrashuv 50-50 shans hammada, lekin o'sha kuni nima deydi? Ham omad tarafdan, ham kuch tarafdan yaxshi o'ynadi. O'zi umuman o'yinni olsa finalga yarasha chiroyli o'yin bo'ldi. Bu nafaqat bizning fikrimiz futbolchilarni. Bu chetdan ham ko'p yetdi, haqiqiy final bo'ldi, bayram bo'ldi, to'lla stadionda nishonlash. Menimcha o'ylamagan narsam yaxshi siz uchun to'y. Ha, men uchun to'y. To'yingiz zo'r o'tdi. Rahmat. Temur, mana endi dunyo miqyosida umuman professional futbolni oladigan bo'lsak, o'yinchilarni, futbolchilarni qaysi davlat, qaysi mamlakat bo'lishidan qat'iy nazar, boshqa futbol komandalari sotib oladi. Mana siz ham 2011-yilda Incheon United'ga borib, ya'ni Koreya komandasiga borib o'ynab keldingiz. U yoqda qanaqa ob-havo? Til bilmasangiz, tillarli gaplasha olmasangiz, do'st tutinib ketish kerak. Men uchun undan oldin ham bo'lishi mumkin, lekin o'sha 11-yil Koreyadan taklif bo'lgandan keyin men uchun yangi nima deydi, almashuv bo'lgan, chunki ungacha faqat O'zbekistonda o'ynaganman, xorijda qanaqa bo'lar ekan? Bu birinchi chiqishingiz edi. Birinchi chiqishim edi. Boshida bir oycha qiynaldim. Chunki birinchidan til bilmayman, ikkinchidan ovqatlariga qiynaldim. Uchinchisidan ular naqa-ku, anu dengiz ovqatiga bari biz o'rganmaganmiz. Uchinchisidan o'shdagi yigitlar, ko'pincha jamoadagi yigitlar bag'rini ochadimi ular ham? Yo, ular bu tarafdan, tarbiya tarafdan, mehmondo'stlik har taraflama yaxshi, bor narsa, lekin o'yinchilar nomini aytolmasdim, esimda qolmasdi, chunki men uchun bir xil ko'rinishda bo'lardi. Menga keyin o'sha bir oydan keyin tarjimonni berishdi. Har doim so'rardi, "Mana shu bola kim edi?" deb, "Ismi nima edi?" deb. Lekin 2 oy, 3 oy o'zi farqiga bordim. Bu ismlari ham esimda qoldi. U yoqqa futbolchi ketsa, oilasini ham olib ketishga haqlimi? Albatta, u uy beriladi, mashina beriladi, hamma imkoniyat yaratiladi. O'shaning uchun uy berilar ekan, mashina berilar ekan. Jiniz, futbolga o'tamizmi? O'tkitaylik. Ha, endi bu kak arenda beriladi, har bir anaqa narsalar. Tushunarli. Lekin bu taraflama nafaqat Koreyada, butun Yevropa bo'lsin, dunyoda bo'lsin, bu oddiy hol, chunki sharoit yaratilish kerak. O'yinchi faqat o'yinni o'ylamaydi. Muammo bo'lish kerak emas. Oilam yonida bo'lsa undan ham yaxshi, futbolchi. Ha, to'g'ri. Xasra uyda anaqa eslab, yo o'sha kimdir burab turish kerak. Lekin futbol deb turish kerak-ku. Lekin futbol o'ynash siz o'ylaganchalik oson emas. Men o'zi mini maydon bo'ladi-yu mana futbol. Da. O'shanda 2 marta yugurib kelsam bo'ldi deb qolaman. U katta stadionni tasavvur ham qila olmayman-da. Bir marta borib kelganda o'zida odam ichgan yegan hammasi ko'z oldiga keladi-da. Endi futbolni hamma yaxshi ko'radi, buni olib qarasi. Millionlar o'ynaydi. Ha, millionlar. Men ham yoshligimda futbol sektasiga borganimda 25 ga yaqin bolacha bor edi, lekin ulardan 2 tasi, 3 tasi futbolchi bo'ldi. Bu ham hammaga nasib emas. Kimdir ota-onasi qarshilik qilgan, kimdir o'qishga tashlab ketgan. Lekin o'sha katta mehnat. 20 ta, 30 ta boladan 2 ta, 3 tasi haqiqiy futbolchi bo'lib yetishib chiqadi, qolgani tashlab ketadi, deyapmiz. O'sha tashlab ketganlardan bittasi menman. Paxtakorni u paytda Bunyodkor yo'q edi, Lokomotiv yo'q edi. Eng ko'zga ko'ringan milliy faxrimiz Paxtakor komandasi. Paxtakorni dublyoriga chiqib o'ynaganmizda. Ikki marta borsak, qarasak, ko'pda oshirishmayapti. Xafa bo'lib o'zimizcha aytib tashlab ketganmiz. Tashlamaganimizda hozir Timur Kapadze bu yerda, men ana yerda o'tirgan bo'lardim. Bu ham bitta nasib. Ha. Siz professional futbolchisiz. Hozir sizni e'tiboringizni biz ekranga qaratamiz, Timur. Sizga bitta ikkita o'yinlardan lavha ko'rsatamiz. Mana ekranlar ro'parangizda turibdi. Siz bir professional o'yinchi sifatida bizning savolimizga shu ekran orqali javob berasiz. Maylimi? Mayli, albatta. Marhamat.
Hurmatli operatörler, Timur profesyonel futbolcu sıfatı da bana ko'rsatilayotgan suratga qarang. O'yindan lavha, lekin topu biz bekitib qo'yganmiz. Topingchi qaysi o'yinchining oyog'ida top. Keyin haqiqiy top qayerdaligini ko'rsatamiz. Menimcha batta qizil shortli anaqa futbolchi qopdi, u o'shaning oyog'ida tepyapti, pas beryapti, qolgani o'shanga diqqat qilyapti. Lekin qopdi o'zi ancha yurdimi yoki birda turibdimi? Yo, o'zi ikkidami o'zi qopdi o'shanda hozir. Yo, qopdi ekranda bor. Bor. Yo, hozir men o'shanga qiynalyapman. Qoptoni tepganiga ko'rinib turibdi. Oldingi pas beryapti, lekin ancha ketib qoldimi yo o'sha birda turibdimi hali. Bir rasm o'zida professional futbolchi shuncha qiynalyapti. Maydonda endi tasavvur qilavering. Ha, endi o'tkirga qo'yib bersangiz 3 ta turibdi deydi. Menga qarasangiz 2 ta turibdi deb o'ylayman. Yo, menga qo'yib bersa 4 ta umuman qopda yo'q deydi. Ya, birda turibdi. Bitta sonni ayting. Birinchi raqamli o'yinchi. Chunki Alves o'sha birga qarab turibdi, o'sha koptoga qarab turibdi. Ana nariga o'yinchi. Xo'p, qani marhamat endi raqamlarni olib tashlaymiz va to'p qayerdaligini ko'rsatamiz. 2-ga keldi. Ana, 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 2. 2-gacha boribdi. Ha, shunaqa aziz tomoshabinlar. To'pni qayerdaligini qanaqadir soniyalarda ham yo'qotib qo'yish mumkin. Marhamat, keyingi rasm. Mana, darvoza oldida xavfli vaziyat. Endi to'p qayerda bo'lishi mumkin? Yo, 2 yo 3 ta bo'lishi mumkin. Mayli 2 da bo'lsin. 2 da. Agar tepgan bo'lsa o'yinchida. Ya, to'xta, endi bunisini mayli 3 deydi. Uzi tepdi, tepaga ketib qarab ketyapti. Lekin 16-chi raqamli mana oq kiyimdagi futbolchi pastga qarab turibdi oyog'iga. Ha, uni ham nazardan qochirmang. Qaysinda, qayerda to'p? Mayli 2 bo'lsin, tabrik. 2 da. Demak, o'yinchining oyog'i ostida to'p. Ochinglar. Vay! Men ham to'g'ri taxmin qilmayman, nazarni bu yoqqa ko'zingizga qarab qilasiz. Marhamat, 1 2 3. Endi bu yerda 2 da turibdi menimcha. 2 da. 2 da. To'p 2 da. Demak, kalla qo'yapti. Ochamiz. To'g'ri. Nima, hammasi 2 da qo'yib tashlaganmi? Ha. Adashmaylar deb. Mana yana bir o'yindan lavha. Ana bu yerda endi 1 2 3 4. To'p qayerda bo'lishi mumkin? Endi agar bular hammasi 2 qo'ygan bo'lsa, adashmay 2 deydi. 2 ma'lumcha, chunki nazarda 1 da. Pastga qarab kelyapti. 1 da deysizmi? Men ma'lumcha 1 da. Mayli, men 3 deyman bo'lmasa. Xo'p. Qani, marhamat. 2 da, to'g'ri. Ustasi usta deydi-ku. Ha, ustasi usta degan gap bor. Timur, futbolchi, ya'ni professional futbolchi bilan bir ko'rishsam, bir sekingina pichirlab so'rayman degan bir savolim bor sizga. Mana kundan kun futbol sohasiga yangiliklar kirib kelyapti. Masalan, ilgari hozir studiyalarimda ko'rsatadi, videodan foydalanib keladigan. Endi u ham odamzod nazardan qochirgan bo'lishi mumkin. Keyin jarima to'pi belgilanganda bir oq ko'pik bilan bunday chiziq tortadi. Endi bu buni bilamiz, videoda ko'rib keladi, texnikadan unumli foydalanadi. Lekin o'sha jarima to'pida bunday oq chiziq bilan biz do'stlarimiz bilan bahslashib qoldik-da, soqol oladigan kupikmi shu? Shu. Yo, maxsus kupik chiqarilgan. Endi hozir maxsus kichkina flakoncha, lekin o'shunaqa kupik. Bir tomondan to'g'ri o'sha chizib qo'ygani, chunki oldin ham hozirgacha bizda yurib oladi, bilasiz, ayniqsa varataga yaqin joy bo'lsa, o'zi katta rol o'ynaydi. 9 metr o'tish, kamaytirsang 8 metr bo'ladi, qattiqdir. Albatta. Chunki joyiga qo'yadi, baki aylanguncha yarim qadam bo'lsa ham, bir qadam bo'lsa ham yurishadi. Bu ham aylantirib ustidan, demak, o'sha chizayotgan chizig'i ko'pigi soqol oladigan ko'pik. Ha, shunaqa. Timur, futbol haqida ba'zi bir sirlarni ochdik. Mana sizni faoliyatingiz haqida, sizni farzandli bo'lganingiz bilan muborakbod etdik. Ana endi hozir shu bugungi siz futbol olamini vakili bo'lganingiz uchun sizni biz hozir markazga taklif qilamiz va futbolga oid yana bir o'yinimizni birgalikda o'ynashga siz taklif qilamiz. Marhamat, Timur. Azizlar, studiyamizning bugungi aziz mehmoni Timur Kapadze. Ma'lum va mashhur futbolchi, Lokomotiv komandasini, jamoasini yarim himoyachisi. Timur, o'yinimizda qonun qoidalarini sizga tushuntiraman. Sizga orqadan turib bitta rasm berib ko'rsataman. Siz unga ta'rif berishingiz kerak. Tushundingiz-a? Yaxshimi, yomonmi? Suvmi, sovuqmi? Ham yaxshi, ham yomon tarafini. Xullas, menga biroraman, jenis qo'shilaveradi, tashlab. Sizga rasm ko'rsatamiz. Siz ularga ta'rif berishingiz kerak. Marhamat. Xo'sh, qanaqa inson bu?
Yaxshi tarafini ayting. Yaxshi tarafi, yaxshi inson bo'lsa kerak, sportni yaxshi ko'rsa kerak. O. Keyin san'atga aloqasi bo'lsa kerak. Ana endi kelyapsiz. Yomon tarafini. Yomon tarafi nima bo'lishmi yomon tarafi? Xunukmi? Ja, xunuk bo'lmasa kerak. O'rtacha unaqa. Lekin insonlar yaxshi ko'radi nimagadir o'yinni. Nimagadir yaxshi ko'radi. Ha, nimagadir. O'zi yomon bo'lsa ham, o'zi yomon bo'lsa, endi yomonligini ko'rsatmasa kerak, faqat yaxshi tarafini ko'rsatsa. To'g'ri, to'g'ri, sal ich qaroroq. Nimasi qolib ketdi? Bo'ldimi ta'rif? Ta'rif bo'ldi, qani. Mana. Bu inson haqida bo'ldi. Ya, bunga gap yo'q. Qani yaxshi ko'radi. Temur. Navbatdagi rasm. Bemalol ta'rif berishingiz mumkin. Sizga begona emas bu odam. Begona bo'lmasa, sport bilan aloqasi bor, nasib begona bo'lmasa. Bo'yi uzun bo'lsa kerak bu balani. Yaqin, yaqin. Yaqinmi? Ha. Futbolchi bo'lsa kerak. Xo'p. Futbolchi. Yaxshi insonmi bu? Yo, yaxshi inson. Futbolchilar yomon bo'lmaydi. Yomon tarafi ham yo'q, yaxshi inson. Yaxshi futbolchimi? Menimcha yaxshi futbolchi, hujumchi bo'lsa kerak, ko'p gollar ursa kerak. Qaysi multfilm qahramoniga o'xshatardingiz? Ayting, ayting, ayting. Mayli, kim bo'lsin? Mickey Mouse bo'lsin. Mickey Mouse. Sizga o'xshab kubok olganmi, olmaganmi? Nima deb o'ylaysiz? Men bilan o'ynagan bo'lsa olgan, albatta olgan. Ha, siz bilan o'ynamagan-ku, lekin endi o'ynash niyati bor. Messi, ha, bu. Xo'sh, navbatdagi rasm. Bu ham sizga begona emas. Bu ham bizning futbolchi. Ha, xo'sh. Hujumchi. Hujumchi. Nima deb o'ylaysiz? Ayol kishimi, erkak kishimi? Yo'q, erkak kishi. Messidan keyin kim kelishi mumkin? Ronaldo kelishi mumkinmi? Yo'q, Ronaldo bo'lmasi mumkin. Bo'y uzun bo'lishi mumkin. Bu ham hujumchi bo'lsa, ko'p gol uradi. Aytaylik, siz hozir to'g'ri topyapsiz. Futbolchi bo'lsa, taxmin qiling-chi, qaysi futbolchi haqida gap ketyapti? Mayli, bitta yana paskasi. O'zimizdanmi, chet eldanmi? O'zimizdan. O'zimizdan ham, chet eldan ham. Sizga o'xshagan legioner. Chochi yo'q, menimcha. Yo'q, yo'q. Ha, to'kilib ketgan. Menimcha Aleksandr Genrix bo'lsa kerak deyman. Aleksandr Genrix emas, bu Tohir Sodiqov, bolalar guruhi. Xo'sh. Navbatdagi rasm. Xo'sh. San'atga o'tibmiz-da. Ha, ha. San'atchi bo'lsin, biru to'ylarga borishni yaxshi ko'rsa kerak. Juda yaxshi ko'radi. Yaxshi ko'radimi? Yaxshi ko'radi. Yaxshi xonanda. Jonli ayta oladimi shu inson? Menimcha faqat fonogrammami? 20% jonli ayta oladi, qolganini menimcha biz ayta olmasak kerak. Meni bitta savolim, shu arabchaga raqsga tusha olarmikin? Arabchada menimcha hamma tusha oladi. Qanchalik tusha olishini uni bilmayman. Qanchalik yaxshi. Kim? Kim? Arabchaga o'ynaydigan futbolchi. Lekin o'ynasha oladi. Serverga o'ynasha. Server o'ynay oladimi? O'ynay oladi. Hayli. Futbolni ham o'ynaydi, raqsga ham tushadi. Navbatdagi rasm. Nima deb o'ylaysiz bu odam haqida? Kim bo'lishi mumkin? Qaysi sohaga aloqasi bor deb o'ylaysiz? Kinoaktyor bo'lishi mumkinmi? Bo'lishi mumkin. Mumkin. Kinolar ko'rib turasizmi o'zi? Qarab turamiz. Kinoaktyor. O'zimizdanmi yo chet eldanmi? O'zimizdan. O'zbek kinolarini ko'p ko'rasizmi? Semizroq bo'lishi mumkin. Semizroq emas, umuman semiz. Ha, umuman semiz. Umuman semiz. Endi bu qahramon xafa bo'lmasin. Shunaqa semizki, hamma yog' bosib ketgan. Ya, endi kim bo'lishi mumkin? Kinoaktyorlardan. Endi semizlardan faqat kinoaktyor, lekin u ham kinolarda aniqni Shukur akani aytmoqchiman. Shukur aka bo'lishi mumkin, lekin yaxshi inson. Yaxshi inson. Shukurlar yaxshi inson. O'z ishini yaxshi ko'radi. Yomon tarafi nima? Yomon tarafi nima bo'lishi mumkin?
ko'p joylarga chaqirilgan joylarga bormaydi. Shukr akani aytmayman, boshqa odam ham bo'lib qolishi mumkin. Yo'q, aytmayapman, boshqa. Hozir bilib olmayman, hozir bittasi ham chiqmadi men aytgan odamlar. Qanaqa yomon tarafi bo'lishi mumkin? Agar shukr akaga, Temur sizga yordam, afsonaviy. Afsonaviy. Qiynaldim lekin bu afsonaviyni topishdi. Qiynamang, Temurni ko'rsating rasman. Ha, Mirjalol aka. Jag'o yog' bosmadingiz. Sizni chalg'i tushishim bo'yapti bu gaplar. Navbatdagi rasm. Mayli, bu ham yaxshi inson, bo'y uzun bo'lish kerak. Sizga yordam, 5 kecha sanasi biladi. 5 kecha sanasi bilsa. Nas hali yoshroq. Yoshroq, ha? Yoshroq hali. Hali futbolga qadam ham qo'ymagan, boshlab kelayotganman. Kishi bo'lish kerak, endi bola bo'lish kerak. Bizi dubldan bo'lishi ham mumkin, yo boshi dubldan, lekin oldi hammasi oldi bu bolani. Sizlarni dubldanmi yo boshqa dubldanmi? O'zini o'ylaydigan odamni bilasmi shu? Temur, sizlarni dubldmi, boshqa dubldmi, lekin dubldligi aniq. Lekin hammasi oldi bu bolani. O'ylaymanki, hali o'zini ko'rsatishga endi vaqti kelyapti bu. Hali yana ko'rsatadi bo'lsa. Ha, ko'rsatadi. Kim bo'lishi mumkin? 5 ta oltin to'pni olgan odam yana ko'rsatadi bo'lsa. Ko'rsatadi. Ha? Ha. Men ham Realga balet qilaman. 5 ta oldi. Keyingi yil qiyin bo'ladi. Endi xo'p, va nihoyat. Va nihoyat Temur. Oxiriga futbol odam kim bo'lishi mumkin? Nima deb ta'rif bera olasiz? Mana Messini ko'rsatdik. Mirjalol ketdi, Ronaldo ketdi. Hammasini ko'rsatdik. Mana Serverni ko'rsatdik. Oxirgi odam u ham sportdan bo'lishi mumkin. Hop. Aniq. Bu ham znameniti bo'lsa kerak, chunki vaqtda notanishlar ko'rsatmayapsizlar. Ha, o'ta taniqli odam. Yaxshi inson bo'lish kerak. Chunki taxminan qaysi komandada o'ynaydi, nima deb o'ylaysiz? Taxminan o'zimizdami o'zi yoki o'zimizdan, o'zimizdan. O'zimizdan bo'lsa, hozir o'zimizda Lokomotivda. Lokomotivda. Ha, kim bo'lishi? Marat Bikmayev bo'lishi mumkin. Yo'q, qaysi mulk qahramoniga o'xshatardingiz? Bu nima? Ha, pro. Oh. Mana, odam ko'rsatavering, yema. Xo'sh. Qiynaldim lekin buni aytishga. Yo'q, mana xafa qilmaydimman. Yo'q, xafa bo'lmaydi. O'zimizdan ma'lum va mashhur inson qaysi komandaga borib o'ynashi mumkin? Menimcha Realga borib o'ynasa kerak. Kelajakda. Kelajakda Realga borib o'ynasa kerak. Bemalol qarashingiz mumkin. Nafaqat Real, balki butun dunyo sahnasiga chiqib hali O'zbekiston bayrog'ini baland ko'taradigan futbolchimiz Munisa Rizayeva. Hey, chiroyli qarsakilar Temur Kapadzega. Rahmat. Temur, qimmatli vaqtingiz ayamasdan bugun MTV shouni mehmoni bo'lganingiz uchun sizga kattakon rahmat aytamiz. Rahmat sizlarga. Mana endi bundan buyoq murabbiylik faoliyati boshlanadimi? Yo, o'rtoqlik uchrashuvlarida maydonga tushasizmi? Biz butun xalqimiz bilan million futbol ishqibozlari sizga faqat omad tilaymiz. Rahmat. Kelganingiz uchun kattakon rahmat. Rahmat, kattakon. Sog' bo'ling. Rahmat sizlarga ham, omad. Aziz yurtdoshlar, MTV shouni ana shu yerga kelganda biz muxtasar aylamoqchimiz va kelasi ko'rsatuvda ko'rishguncha omon bo'linglar deymiz.